Qaranglar, man hozir qayerga keldim. Man eng yaxshi ko'rgan joyimga keldim, Happy Moore. Ichlari shunaqangi katta, аккуратный. To'g'risi, man mushuklarni judayam yaxshi ko'raman, mushuklarsiz yasholmayman. Assalomu alaykum. Qarang, qanaqa комфортный, har bitta mushugi sovg'alar tayyorlab qo'yishganda. Bularda hozir judayam bomba yengillik bo'lyapti, bilasizmi? Bu yengillikni hozir man sizlarga bittalab aytib ketaman. Undan oldin man mushuklarni qaranglar, har bitta kelgan mushukni rasmga olib qo'yib qo'yishadi stolga. Qarang, kattakon. Bu mushugimizni ismi Yaroslav, bizani любимчик imiz. Shunday qo'lingizga olsangiz, yotib oladi, to'g'rimi, Yaroslav? Xo'sh, yangiligimizga keladigan bo'lsak, bizada judayam katta yengillik, katta sovg'alar tarqatamiz. Agar shu sovg'alarni yutib olmoqchi bo'lsangiz, hozir shartlarini aytib o'tib ketaman. Instagram va Telegram kanalimizga obuna bo'lasiz va mushugingizni eng chiroyli rasmini yoki videosini Happy Moore adminga yuborasiz. Biza barcha rasmlar va videolarni Telegram kanalimizga joylaymiz. Qaysi mushuk eng ko'p reaksiya olsa, aynan o'sha egasi g'olib bo'ladi. Konkursimiz 18 dekabrdan 28 dekabrgacha davom etadi. G'oliblarni 28 dekabr kuni jonli efirda aniqlaymiz. Demak, mushugingizni tayyorlang, eng chiroyli kadrini toping va bizga yuboring. Yangi yil sovg'alari Happy More'dan boshlanadi. Omad tilaymiz va mushugingizni yaxshi ko'ramiz.